jamlab pullaringizni to'plab staklaringizga xop ho'plab qarshingizda turib qo'sh qo'llab niyatim doim sog' bo'ling omon tark etmasin sizni beshidiu orom assalomu alaykum assalomu alaykum assalomu alaykum bizga mehrni ko'zlarini tashlab katta bir yaxshilikni ko'zlar, o'tirgan turgan xullas bizla uzahib turgan qalblari mehrdan yaraqlagan yuzlari saviatdan sharaqlagan bir birlaridan ulug' qadamlari ulug' aziz mehmonlar assalomu alaykum bir qo'lim dunyoni olgan farzandlir qalbiga insoniy tuyg'usi solgan aziz muhtaram onaxonlar assalomu alaykum gu'rug'bek zotidan mir ali sher navoiy avlodidan bo'lgan o'ktam va oliyjanob akaxonlarimiz ukaxonlarimiz assalomu alaykum husni lalidanu aqlni nodira begimdan meros qilib olgan bir qarashda yuz ko'ngilga o't solgan o'n to'rt kunlik oddek go'zal tarbibiy bir'azar hurmatli opajonlarimiz siyijonlarimiz singijonlarimiz imkon shu g'ijdon omon bo'linglar sog' bo'linglar salomat bo'linglar qarsak chalganlari uyida bulbullar sayrasin chalmaganlarnikida tarakallar yayrasin o'zinglardan ko'ringlar hormanglar hormanglar omonmisizlar sog'salomatmisizlar, kayfiyatingiz yaxshimi bu xonadon bu ajoyib insonlar menga begona emas kuyov bola bu mani qadrdon ukam bo'ladi ko'pchilik yaxshi bo'lsa kerak demak murodjon bilan biz imkon shou dasturida imkon shou buxoroda bo'lgan paytda yuzlashib turganmiz bellashganmiz o'zini bilimi bilan o'zini intellekti bilan o'zini quvnoqligi bilan yaxshi kayfiyati bilan nafaqat bizni jamoamizda teletomoshabinlarni orasida ham juda chuqur bir shuhrat qozongan yigitlarimizdan biri fransuzcha qo'shiqlar aytib berib fransuzcha gapirib hamani qoyil qoldirgandilar o'shanda niyat qilganedilar ahror aka uylansam sizni xudo xohlasa olib kelaman nasib bo'lsa albatta xizmat qilasiz deb to'y ana bo'ladi mana bo'ladi deb rosa kutdik mana bu pandemiya tufayli ozgina surilib qoldi bu davra bundan ham kattaroq bo'lishi kerak edi xorijdan mehmonlar kelishi kerak edi ssenariylar ham fransuzlarga moslab tuzilgan edi endi imkon boricha mana vaziyatga qarab to'g'irlab xudo xohlasa bugun nishonlaymiz kuyov bola to'ylar muborak bo'lsin shodiyona muborak bo'lsin kelin bola sizni tabriklayman siz adashganingiz yo'q yo'qay kalan tek jüriyam var, kaptalı git jüriyam qaysi ishga qo'l ursa o'sha ishda baraka bo'ladigan yigit xudo xohlasa sizlarni oila ham barakali fayzli chiroyli oilalardan biri bo'ladi mana shu turishinglarni turib man bir <laughs> chiroyli bir tilak bilan sizlarni tabriklab qo'ymoqchiman endi tilak tilasam bu aziz yoshga juptlikni o'xshatsin oy yoshga shodlik quvonch to'ldirib ko'zlarini yoshga beshik izda yurishsin jup qaroq qoshga ana shu tilakka qo'shilganlar bo'lsa keling kuyovga yana bitta chiroyli qarsak chalib qo'yinglar baxtli bo'lsin salodatli bo'lsin rahmat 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 umatuchun rahmat e'tibor uchun rahmat bemolo o'ziylan qattigan yegilavon ishiga mumkin